Assalomu alaykum aziz san'at shaydolari, muhtaram teletomoshabinlar. Jonli ijro deb nomlangan musiqiy ko'rsatuvimiz yana xonadoningiz mehmoni. Azizlar, bugungi ko'rsatuvimizga el ardog'idagi san'atkor, O'zbekiston xalq artisti, xalqaro Bobur mukofoti sovrindori Ma'murjon aka To'xtasinovni taklif etganmiz. Ma'murjon aka, studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Keling, suhbatimizni mana shu sizni elimizga tanitgan bir mashhur qo'shig'ingiz. Ya'ni Zahiriddin Muhammad Bobur qalamiga mansub yaxshilik qo'shig'ingizning yaratilish tarixi bilan boshlasak. Rahmat. Ikromjon, avvalo mana shu Namangan viloyat teleradio kompaniyasi rahbariyatiga, umuman ijodiy guruhga men o'zimda minnatdorchiligimni bildiraman. Mana shu ko'rsatuvga taklif qilganlaring uchun rahmat. Qo'shiqlar ko'p yaratildi. Lekin haqiqatda aytganingizdek, o'sha yaxshilik o'zi dunyoni o'zi maqsadi, insonlarning maqsadi ham o'zi yaxshilik. O'sha nima deydi? Yaxshilik qo'shig'imizni yaratilganiga 17 yil 18 yil bo'lyapti. Haligacha bu o'sha she'rni mazmuni zo'rligidan bu qo'shiq eskirgan yo'q. Har bir davralarda 2 marta, 3 marta, 4 martalab aytiladi. Qolaversa, bir joyga aytishsa, shu o'sha yaxshilikda aytgan san'atkorni aytib kelinglar. Bu men uchun bir katta baxt. Keling, Ikromjon, o'sha yaxshilik qo'shig'ini birgalikda eshitaylik. Keyin suhbatimizni yana davom ettirsak. Davom ettiramiz. Marhamat. Kimki vafa qilsa vafona topqusidir. Har kimki jafa qilsa jafona topqusidir. Yaxshi kishi ko'rmagan yomonlik hargiz. Har kimki yomon bo'lsa, jazo topqusidir. Tole yo'qligi jonimga balo bo'ldi. Har ishniki ayladim xatoli bo'ldi. O'z yerini qo'yib Hind sarı yüzlendim ya Rab. Neteyin ne yüz karalı buldu. Thank you.
köptün, köptün bir kim yarı diyarım yodur. Bir lahza bu bir nefes kararım yoktur. Keldim bu sarı oz ihtiyarım birlen yarab. Lekin barurumda ihtiyarım yoktur. Kalsam ayıp kalma ey rahik, görmedim her giz netayın bu zaman yaşlılık, görmedim her giz netayın bu zaman. Köz tutmak ne yani
bar elge yaşlıq halqal kimin yaşıyor kim de geylenir dahar ara kaldı falan cihanda isteme babur ki yaşlılık ahlı cihanda isteme babur ki kim gördü ey gönül ahlı cihanda görmedim her giz neteyin bu zamanın yaşlılık Mamurjon aka, inson mana shu umri davomida har xil kunlarni boshdan o'tkazadi. Do'st, ulfat orttiradi, mol dunyo topadi. Yaxshi yomon kunlarni ko'radi. Siz mana shu yashab o'tgan umringiz davomida nima topdingiz va nima yo'qotdingiz? Ikromjon, san'atda shu san'atkor bo'lib ko'p yori birodar topdik. Boringki muxlislarga ega bo'ldik. Haliga lekin bilasizmi shunday narsalar borki, uni xolaymizmi, xolamaymizmi yo'qotadigan narsalar ham bo'ladi dunyoda. Yillar o'tgan sari mana boringki yaqin 50 ga kirib qoldik. 50 ga kirib bularni ichida yaxshi do'stlar topdim, yaxshi xudoga ming qatla shukr. Oilam bor, bolachaqam bor. Xudoga ming qatla shukr, san'atkor bo'lib yomon bo'lganimiz yo'q. San'atkor dedik, o'sha nimaga erishishi mumkin bo'lsa, o'sha narsalarga men erishdim deb o'ylayman. Bitta san'atkor shu nimaga erishishi kerak bo'lgan bo'lsa, shularga xudoga shukr, shu davlatimiz avvalo
şu halkımızdan juda men minnatdormanki hammasiga erishdik. Lekin yo'qotgan narsalar bo'ladi dunyoda. Otalar, onalar, ota-onalar go'yoki bir uyingizda, xonadoningizda bir ustunlari. Endi bu hayot haligi bir qo'shig'imiz bor, buni umr derlar degan. Shu xolaymizmi, xolamaymizmi? Shu farzandlarga shu ota-onani yo'qotish xolaymizmi, xolamaymizmi? Vaqti kelib bir shu narsa bo'lib o'tadi. Kimki ota-onalari bor bo'lsa, ulardan boy badavlat odamlar yo'q. Ikromjon, mana shu ko'rsatuvga siz bilan o'sha telefon orqali gaplashganimizda aytdingizki, Mamraka bitta yangi qo'shig'im bo'lsin albatta deganingiz uchun bir ajoyib akamiz Abdusattor aka degan bir ajoyib bir oddiy inson bor. Ana shuni qalamiga mansub ona topilmas degan qo'shig'imiz bor. Mana shu qo'shiqni aytib bersam. Marhamat, tinglaymiz. Altın topladı, dür topladı, billur şülener hem nur topladı. Altın topladı, dür topladı, billur şülener hem nur topladı. Melek topladı, hır topladı, dünya topladı, ona topulmaz. Melek topladı, hır topladı, dünya topladı, ona topulmaz. Kimki onasini ko'tarsa boshga umri o'xshar go'yo nurli quyoshga Kimki onasini ko'tarsa boshga umri o'xshar go'yo nurli quyoshga Bir kun yetganingda tabarruk yoshga dunyo topiladi ona topilmas Bir kun yetganingda tabarruk yoshga dunyo topiladi ona topilmas Bersa kimki azar hargiz onaga Albat bular mahkum u g'amxonaga
boshida aylaning siz parvonaga dunyo topiladi ona topilmas onalar betakror bildirma buda hayotlari topsin izoz osuda Sattar gaflet basıp kalma uykuda Dünya topladı ona topulmaz Sattar gaflet basıp kalma uykuda Dünya topladı ona topulmaz Altın topladı, dür topladı, bülür şüleler hem bülür topladı. Melek topladı, hür topladı, dünya topladı, ona topladı. Melek topladı, hür topladı, dünya topladı, ona topulmaz. Mamurjon aka, ijodkor inson mana shu ijodi davomida ko'plab ijod qiladi, qo'shiqlar yaratadi. Ana shu qo'shiqlaringizni orasida o'zingiz ham bir ko'nglingiz to'lmagani yoki o'zingizga juda ham yoqib tushgan qo'shiqlaringiz bormi? Albatta, Ikromjon. Qo'shiqlar yaratilaveradi, yillar o'tadi, o'sha ijro o'ziga yoqmay qoladi. Uni albatta o'sha bir jarayon bo'ladiki, yillar o'tadi, 1 yil, 2 yil, 5 yil o'tadi, 10 yil o'tadi, rosa pishirib turib, lekin majbur bo'lasiz o'sha boshqalardan qaytadan magnit tasmasiga majbur bo'lasiz tushirishga chunki uni eshitishdi chunki o'zingizda ham tajribangiz bir mukammallashgan bo'ladi eshitish jarayonida kamchiliklaringiz topiladi ko'rinadi albatta bu o'shaning uchun nima deydi mana oddiy misol yangi aytganimizda o'sha ko'p qo'shiqlarimizda ham homligicha aytib yuboriladi o'shanga siz bizning tajriba ham o'shancha bo'ladi xolos avvalo Ikromjon sahnaga Mana shu o'rtaga hech kim yomon qo'shiq aytay, yomon ijro qilay deb o'rtaga chiqmaydi. Albatta. Shu yaratganda o'zi qancha bergan bo'lsa, shuni aytadi, shuni choladi. Hozir mana shu yonimizda bir ajoyib sozanda ukalarimiz, mana Kozimjon sintezatorda juda milliy qilib ajoyib bir soz choladi. Qolaversa mana rahmat bugun Rashidxon kamiz qonunda bir ajoyib bizga jo'r bo'lib kelishyapti. Ularga ham rahmat. Ko'pdan beriga mana shu Faxriddinjon bilan mana g'ijjaylarni mana xalqimiz eshitishyapti. Ular ham qo'llari bundan ham shirin bo'lsin. Ilohim sog' bo'lishsin. Chunki qush qanoti bilan deydi. Qo'shiqchining yonida sozandalar zo'r bo'lsa, qo'shiq 10 barobar zo'r chiqadi. Mana Umidjon o'g'lim bugun doirada Ashula ham aytib turibdi bugun men aytdim yordam bergin bizga doirada deb turib bizni chunki meni Ashulamda yaratilishida bu har doim birga bu yigitlarda hammasiga rahmat qo'llari gul bo'lsin ilohim Ikromjon keling umr o'tyapti yo'q yaxshi yo'q yomon bo'lib lekin bitta narsaki inson shukr qilish kerak albatta shukr qilish kerak mana shu didorlashib turganimiz uchun bilamanki hozir tomoshabinlarimiz bilasizmi shu buni umr derlar degan ashulani aytib bersa edi deb o'tirishibdi albatta kutishadi 10 ta ashula aytgan taqdirimizda ham baribir o'shani aytmasak o'shani aytmadi deyishadi keling o'sha Azamjon Akramov she'ri bilan buni umr derlar degan qo'shiqni hozir teletomoshabinlarga taqdim qilamiz marhamat
eşik açar, kimlerdir yapar, kimdir melhem bular, kimlerdir kopar, kimdir eşik açar, kimlerdir yapar, kimdir melhem bular, kimlerdir kopar, kimdir sakin derya, kimlerdir çöper. Bunu ömür derler, gündüzli, tünli. Bunu ömür derler, şadli, kayhuli. Gündüzli, tünli. Bunu ömür derler, şadli, kayhu. Kimdir ayak emas, til bilen yürer. Kim bu tadayı bozlaydı, kimlerdir küler. Ana yer şülerge, hayretle türenler. Ana yer şülerge, hayretle türenler. Bunu ömür derler, gündüzli, tünli. Bunu ömür derler, şadli, kayhu. Bunu ömür derler, gündüzli, tünli. Bunu ömür derler, şadli, kayhu. Ham tahdir nasib etgan yo'ldaman. Gah sal bog'da, gah chuldaman. Taş astıdaman, gaha ayak astıdan, gaha koldaman. Bunu ömür derler, gündüzli, tünli. Bunu ömür derler, şadli. Thank you.
bu şükür aman men halkım hizmetiga şeyman hamam men rakıbların köpü şükür aman men halkın hizmetiga şeyman hamam men yaxşıga yaxşı yol yovga yomon men umrimning barcha halqan tomonman yaxshiga yaxshi yovga yomonman umrimning barcha halqan tomonman buni umr derlar kunduzli dilenler şadlı kayğı bunu umur derler gündüzli tünli bunu umur derler şadlı kayğı albatta har bir kasb egasi xoh san'atkor bo'lsin, xoh bir usta bo'lsin, mana shu ish boshlashdan avval qandaydir bir ustozni etagidan tutib, ana shu ustozga ergashadi, kasb o'rganadi. Keling, ustozlaringiz haqida bir suhbatlashsak. Ustozlarimiz avvalo o'sha Farg'onaning Oltarig'ida bir musiqa maktabida To'lg'in Jonaka Ergashev qo'lida rubob sinfida ta'lim olganman. Afsus ki hazır o adamlar yok. İlahim joyları cennette bulsun. Şimdi ustazlar şuna kayken ki cüdeyen bir bazen ustazlarda katlı kol bulsa sizden biz renciyimiz. O şu şagatım yaxşı olsun da sizden bizi uğraşarken, sökerken şeylerde kolu da tahsil aldık. Şu derske varmaya kalsak hatta üyümüz giyen bağırıp şu südüre bap giyen gülleri yiyen bugün. Qolaversa maktabda o'qidik. Qo'qon avtoyo'l texnikumida avtoyo'lchi degan ansamblda qatnashdik. Shu juda endi bitta ajoyib ustozlarning qo'lida ta'lim oldik. Keyin armiya safida o'sha ajoyib ustozimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ikromjon aka Bo'ronov meni yaxshi ko'rib, o'zida olib qoldi. 2 yil shu odamning qo'lida rubob chalib, ashula etib, qo'limizdan kelgancha ko'p narsalarni o'rgandik. Bu odamdan endi bu adam juda ko'pchilik san'at qo'lidan kelgan yaxshilikni qildi. Keyin qolaversa men ustoz deb shu undan yoshi kichkinami yoshi kattami shu yaxshi qo'shiq aytadiganlarga 4 baho bilan 5 bahoga aytadigan qo'shiqchilar bo'ladi. Har bittasi men uchun ustoz. O'shalardan ham deylik o'rganamiz. Albatta. Nimaga u haligi bir xil odam aytadiki, palonchini ajullasini men eshitganim yo'q dedi. Men demakki bekarda aytibdi. Men masalan oddiy misol kim nima aytyapti? Qaysi san'atkor nima aytyapti? Shuni kuzatib yuraman. U nima qilyapti? Buni o'shani yaxshi joyini o'zingizga ham olishingiz mumkin. 100% ajulla bo'lsa, ha 10%ini olsangiz nima bo'libdi? Yaxshi ko'rib deylik ustoz san'atkorlarning ajullarini aytamiz. Keling hozir Ikromjon kamchiliklari bo'lsa uzr ustozlar darajasida belki ajullar ularda ajullarini belki o'rniga qo'yib ayta olmasmiz. Lekin bitta narsa borki, havas qilib aytishga uringanlikda o'zi ham bir jasorat. Albatta. O'sha Salohiy she'ri bilan ey o'g'il haddingda tur,
otang seni sotganda hamda o'sha ajoyib bir ustozimiz Orifxon aka xotamov O'zbekiston xalq hofizi aytgan bir o'rniga qo'yib hozir baholi qudrat qo'ldan kelganicha shu qo'shiqni ijro etib bersam. Marhamat. Keçmegül farzandı zandib Kekselik halında sin Keçmedi sindin alar Zahru zakum yütkende ham Keçmedi sindin alar Zahru zakum yutgan dahan Har nechuk davlat ortiqdir Salomatlik senga Çük devletin artıqdır Salametlik sene Şükürler tekrar kılgın Keçeler yotken dehen Baht yolum baylanmasın Umrun güzel ötsün desen Erte yat gün, erte tür gün Yatma tan atken dehem Kimsaga ilmu hunar yutmasra Ibn Sina gaur cinde Hikmet örgatgende Başını mertler yani de bu Alsa mert, alsın başını mertler yani de bu Varmen o mert hoşiga Harçan başın katken dehem Ey sanahi çekme küp gam
bazılar hakkındasın. Boy birer bir bahreler, gevharını üşürer diyen dehem. Ey salahi çekme kübğem, bazılar hakkındasın. Boy birer bir bahreler, gevharını üşürer diyen dehem. Ey oğul haddinde tur, otan seni sotken dehem. İnçünün müşfik onayını, sözleri botken dehem. Köp yaşayınlar al. Mamurjon aka, hozirgi kunda san'atkorlar juda ko'p. Lekin mana shu mashhurlik darajasiga erishish uchun juda katta mehnat kerak. Ammo mana shu mashhurlikka ham o'ziga yarasha bir yuki bor. Ba'zilar buni ko'tara oladi, ba'zilar ko'tara olmaydi. Yana bir narsa borki, mashhur bo'lganingizdan keyin mana shu mashhurlarga, mashhurlar haqida har xil gap-so'zlar, salbiy, ijobiy gap-so'zlar ko'payadi. Ana shu har xil gap-so'zlar albatta siz haqingizda ham bo'lgan. Bularga siz munosabatingiz qanday? Mashhurlik ikromjon ikki xil bo'ladi. Salbiy mashhurlik, ijobiy mashhurlik. Bilasizmi? Salbiy mashhurlikdan Xudoni o'zi saqlasin. Mashhur bo'lish deb men shunday deb bilamanki, endi buni yukini ko'tarib yurish juda oson emas. Shu palonchi bo'lsangiz, o'shandan sal harakatlaringiz bilan, yurish-turishingiz bilan yoki kiyinishingiz bilan insonlarning nafratiga uchramaslik kerak. Bilasizmi, bir oila a'zolari bir daryoni bo'yiga bir yakshanba kuni dam olishda bir balg'ovga borishibdi. Dam olib bir bolacha qamini qarmoqda baliq ovlab o'tirishsa, qarmoqqa oltin baliqcha chiqibdi. Oldim balachaga qo'yib yubor meni. Tilatalayingdi debdi. Mol-u dunyo beraymi desa, ha meni mol-u dunyom ham bor, o'zimga yarasha. Qo'sha-qo'sha avtomobillar beraymi desa, qo'sha-qo'sha avtomobillarim ham bor. Bir debdi, qo'yib yubor olmasam. Qasr imoratlar qilib qo'yaymi borguningcha? Qasr imoratlarim ham bor debdi. O'g'il qizlardan nim bormi desa, o'g'il qizlarim ham bor. Juda baxtli odam ekansan, boy odam ekansan, nima istaysan, qo'yib yuborsang-chi undan ko'ra meni. Nima qilasan buni qilib? Tutqunlikda ushab debdi baliqcha. Tilatilagingdi debdi. Men debdi bir ijodkor odamman. She'r yozaman, qo'shiq aytaman. Menga elni nazarini bergin debdi. Desa oltin baliqcha kelib, sen mendan mol-u dunyo so'ragin, xolaganingcha beraman. Lekin elni nazarini yaratganda o'zi beramadi. Yaratgandan boshqa hech kim berolmaydi. O'shaning uchun meni qo'yib yubora qol degan ekan. Mashhurlik ham shunaqa. El nazar qamasa maqol bor-ku. Ha, xuddi o'shanday gap. Nazarni ko'chadagi xalq sizning har bir harakatingizga baho berib turadi. Mashhur odamni yurish-turishi oson emas. O'shanga yarasha yurishimiz kerak, turishimiz kerak. Demak, qaysi qo'shiq tinglaymiz? Hozir ko'p san'atkorlar ijro etgan, ko'p bir ajoyib muxlislar, shinamandalar yaxshi ko'radigan qo'shiq Zeb Niso g'azali bilan Samarqand ushog'ini hozir aytib beramiz. Marhamat. Thank you.
فيك جود چشم سرمسان جان است نگاهی گرم و ادا دیل ربا جاست زلفی کجو بیا کی زلفی کجو چشم سرمساین جاستن Ah, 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 ah
Ma'murjon aka, mana hozir kunda biz bilamiz. Siz orqangizda mana farzandingiz Umidjon ham mana san'at yo'lini tanlab, siz bilan yelkama-yelka ijod qilib kelyapti. Oilada oldin avval oilangizda mana shu san'atkorlar bo'lganmi? İkramjon oilamizda san'atkor bo'lmagan, lekin o'sha biz tug'ilgan yillari o'sha Jo'raxon Sultonov, Ma'murjon Uzoqovlar juda ham endi yildi xalqni, buni ustozlarimiz juda yaxshi biladi. Yildi juda bir ardog'idagi san'atkorlar bo'lishgan. Har bir inson shu o'shalarda nomini, ismini yaxshi ko'rib, mana shunaqa bir ismlarni qo'yishgan. Shu dadamlar shu o'qib yurishganda shu ularga bir nasib qilgan ekanki, bitta bir piyoladan choy uzatish. Keyin so'rasa, qayerdansan? Desa, "Hajj Farg'onadan Oltarg'adanman." "O'zimiz tarafdan ekansan-ku." dedi ular bilan o'sha paytda so'rashdi, o'zi bir katta baxt bo'lgan. O'sha niyatlar amalga oshib, o'g'il farzand ko'rsam, shu ismini Ma'murjon qo'yaman. Deyishgan ekan, mana endi ozmi ko'pmi, shu o'shalarda niyati ozgina bo'lsa ham ushalganidan men xursandman. Ma'murjon aka, mana hali o'zingiz aytib o'tganingizdek, bitta san'atkorga, ijodkor insonga nimaiki kerak bo'lsa, ana shu yutuqlarni hammasiga erishdingiz. Hayotingizdan mamnunmisiz? Ming marta shukr qilamiz. Shu eldi ichida shu ba'zi insonlar bo'ladiki, kamtarlik qilib hali qo'shiqni yaratilganim yo'q, deydi. Men aytamanki, yaratmasang nima qilib yuribsan, deyman. 50 yil yashadik. Shundan deylik, men o'ylaymanki, balkim kamtarlik emasdir bu gap, yaxshilik degan qo'shiqni yaratdim. O'zimni bastalagan narsam. Buni umr derlar degan qo'shiqlarimni yaratdim. Nima qoldi? Ana shunga o'xshagan. Qolaversa yaxshiga qilsang yaxshilik ham aytadi, ham qaytadi degan qo'shiqlarni yaratdim. Ba'zan Ikromjon savol berishib qoladi, nechta qo'shig'ingiz bor deb savol berishib qoladi. Men aytamanki, balkim qo'shiqlarimiz 100 tadir, 200 tadir, lekin ichlarida shu 3ta 4ta odamlarga ma'qul bo'lgan qo'shiqlarim bor. Fursating yetmaydi doim, hech qachon yetgan emas degan qo'shiqlarimiz bor. Do'st bilan dushmanni qo'ldan davlating ketganda ko'r degan qo'shiqlarimiz bor. Mana shu qo'shiqlar ko'p emas, lekin shu 5ta 6ta shu menga o'zimga yoqqan qo'shiqlarimni men yarata oldim. Hozir Ikromjon o'sha yaxshiga qilsang yaxshilik ham aytadi, ham qaytadi degan qo'shiqni sizlarga e'tiborlaringa mana shuni aytib bersak. Marhamat. Yaxshiga qilsang yaxshilik ham aytadi ham qaytadi, yomonga qilsang yaxshilik na aytadi na qaytadi. Yaxshiga qilsang yaxshilik ham aytadi ham qaytadi, yomonga qilsang yaxshilik na aytadi na qaytadi. Yaxshi bilan etsang parvoz, ko'ngilni etsang bahor yoz. Yaxshi bilan etsang parvoz, ko'ngilni
etsen bahar yaz. Yaxşı kunda aylasan san naz ham aytadı ham aytadı. Yaxşı kunda aylasan san naz ham aytadı ham. Sen yoldaş gel bulup kal sen karındaş. Yaman bilen bol sen yoldaş gel bulup kal sen karındaş. Anya bir sen nam birli aş ne aytadı ne kaydı. Anya bir sen nom birla aş ne aytadı ne kaydadı. Aytadı ham kaytadı köp yaşayınlara. Mana aziz teletomoshabinlar, ko'rsatuvimiz ham o'z poyoniga yetib bormoqda.
Bo'lamiz ki, bugungi ko'rsatuvimiz orqali oz bo'lsa-da ko'nglingizga xushnudlik olib kira oldik. Ma'murjon aka, sizga va siz orqali mana shu yerga tashrif buyurgan sozandalarga bugungi maroqli suhbatingiz va dilrabo qo'shiqlaringiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat. Kelgusida sizdan yana yangi qo'shiqlar kutib qolamiz. Aziz muxlislar, kelgusida sizlar qaysi san'atkorlar bilan uchrash niyatingiz bor? Bizga yozib yuboring. Manzilimiz Namangan shahri Hoshimjon Xolxonov ko'chasi 1-uy, Namangan viloyati teleradio kompaniyasi jonli ijro ko'rsatuviga deb yozing. Yana Oynai Jahon orqali uchrashguncha xayr, sog' omon bo'linglar.